kvars lampasini olgani Tezakop bozoriga, ya'ni hozirgi Yangobod bozoriga bordim. Bu kitob qanaqa kitob deb xayol qilish surishingiz mumkin. Bu Alif Laylo degan kitob. Bir rus ayolining qo'llarida ekan. Rus ayolidan buni ko'rib boq, ko'rdimmi bu Alif Laylo ekanligini bildim, darroq sotib oldim. 50 mingga. Qarang, u kishi so'radi, men savdolashmadim, 50 mingga berdim. Berdi, u yana borligini aytdi bunday kitoblardan. Demak, birodar azizlar, bu Alif Laylo nima deb bilishingiz mumkin? Alif Laylo bu aslida 1001 kecha ko'plar 8 tomdan iborat. Qadim yoshlikda biz o'qiganmiz. Kiril alifbosida chiqqan edi. Hozir lotinda yo'q. Bu Alif Laylo nima oladi o'z ichiga? Bu Xalifa Ma'mun va Xorun ar-Rashid zamonidagi o'sha nimalarni o'z ichiga oladi. Voqealarni, hikoyalarni, hodisalarni o'z ichiga oladi. Hamma yaxshi biladi, islomning eng ilm fan rivojlangan payti ko'proq Qorun, ar-Rashid va Xalifa Ma'mun va Mu'tasim davrlariga to'g'ri keladi. Birodar azizlar, tib ilmidan kitob ilmiga o'tib ketdik. Buning uchun g'ayri-odatiy bo'ldi deb o'yladim o'zimcha. Endi demak, hozir men asosiy nimammi dorivor o'simliklardan oldin men aytishim kerak bo'lgan va xalq o'z fikr va mulohazalarimni mijoz to'g'risida aytishim kerakligi haqida o'zimga ma'qul ko'rdim. Mijoz nima? Mijoz bu yillab orasida inson tanasida hosil bo'ladigan bir iqlimga, ovqatga, taomlarga mijozsam o'rganuvchanligini mijoz deb aytiladi. Bu insonni shunaqangi bir holatda ba'zi bir kishiga shu issiqlik, sovuqlik, shunga o'xshash narsalarni o'z ichiga oladi. Bu juda katta fan albatta. Endi birodar azizlar, shu ovqatlanish tartibi ham bir oz to'xtalib o'tamiz. Shu ovqatlanish tartibi men Afg'onistonga va boshqa qo'shni mamlakatlarga ko'p joylarda bo'ldim. Shularda ovqatlanish tartibiga e'tibor berdim. Dasturxoniga albatta. Shuningdek, men o'zimizni Namangandan boshlar ekanman, bizning Namangan xalqi ko'proq ko'k choy ichadilar. Qatiq ichadilar. Va boshqa toshkanliklar yegan taomlarni bular kamroq tanovul qiladilar. Toshkanliklar esa bularning nimasi mana ko'proq mosha va moshli ovqatlarni juda xush ko'rishadi. Bu qora choy ichishadi, ko'k choy ichmaydi. Shunga moslashgan. Bizning namanganliklar agar ularni ichiga ko'proq moshdan yeb qo'yishsa, moshlik ovqat yeb qo'yishsa, yoki bo'lmasa ko'proq issiqliq ovqat, ya'ni yong'oq, o'zimizni greskiy arax deymiz yo boshqa shunga o'xshash dukkakli o'simlarni ko'proq iste'mol qilishsa, albatta tillari uchi og'rib qolishi va boshqa issiqliklari ko'tarilib ketib, burun qonash holatigacha olib kelishi mumkin ekanligi haqida bir oz aytib o'tishim kerak. Mayiz haqida aytgan ekanman, mayiz ham ko'pi inson uchun mana shu mijozi issiq yo sovuq bo'lganlar uchun albatta bir oz ziyoni bor. Birodar azizlar, xuddi shuningdek mana qo'qonlik birodarlarimiz, qo'shnilarimiz Qo'qonda istiqomat qilishadi. Ular ko'proq qalampir tanovul qilishadi. Achchiq taomlarni, qalampirlarni hatto butuncha ham yeb yuborishadi. Ular achchiqqa o'rganishgan. Demak, shu bilan men taomnomalarimizni albatta e'tibor bilan qarashimiz, biz ovqatlanish uchun yashamasligimizni, yashash uchun ovqatlanishimiz kerakligini albatta e'tibor bilan o'rganishimiz kerak. Ayniqsa yosh o'sib kelayotgan avlodlar nima yeyapti, nimani iste'mol qilyaptilar. Bularga ham qattiq e'tibor berishimiz kerak. Ba'zida bir shu ota-onalarimiz meni bolalarim, bolamning shu eslash qobiliyati yoki bo'lmasa darslarni o'zlashtirish qobiliyati
past deb ayt shikoyat qiladilar. Buning asl sababi ko'proq chipsi va boshqa ularning yarim pol fabrikat taomlardan kelib chiqishi mumkin. Endi nimaki nima qilingan bo'lsa, bismillah yaratilgan bo'lsa deymizmi yoki bo'lmasa o'sha duraja, eng asosiysi mana durajali nimalardan voz kechishimiz kerak. Chunki men Afg'onistonliklar nima taomnomasiga va ularning ovqatlanish tartibiga juda bir hayratda qoldim. Ular ko'proq lalimkor yerlarda yetishtirishar ekan. Hech qanday pestitsid yoki gerbitsid qo'shmasdan shuna bug'doyni sepadilar va sepgandan keyin o'sha o'zimizning qora bir oz qaroroq qayraqi degan navlari bo'lar ekan. Boshqa bir bug'doylarni navlarini ekib ular shu hosilni yetishtirib olishar ekan. Shulardan doimo o'zlari non qilib talambul qilishar ekan. Eng qizig'i ular hech qanday duraja yoki bo'lmasa shunga o'xshatuvchi ximiya dorilarini ishlatishmas ekan. Hattoki ularning murabbolari ham yo'q. Ular shakar qo'shilgan murabbolarni, shirinliklarni kamroq tanovul qilishar ekan. Dasturxon ratsioniga ular qo'yilgan tartiblari qarar ekanman, ular shinni tutdan qilingan murabbo, ya'ni biz o'zimizcha aytamiz va shunga o'xshagan quritilgan mevalarni ko'proq iste'mol qilishar ekan. Dasturxonlari ham biznikini singari turli tuman konserva, Coca-Cola, Pepsi-Cola'lardan iborat emas ekan. Bularni bir doimo harakatlanish vositasi piyoda yurish, kamdan kam holatda motosiklda yurishar ekan u ham hisobi bilan. Demak, birodar azizlar, ovqatlanish ratsionimizga e'tibor beradigan payt kelmadimikin? Ularning hech qanaqangi davolanish tartiblari ximiya va boshqa narsadan foydalanmasdan oddiy o'sha o'simlik va boshqa masalani biz it uzum deydigan yoki bo'lmasa namatak atirgullar shunga o'xshash nimalarni nimasidan foydalanishar ekan. Hozir mana asli ko'p mana birodarlarimiz tomoq og'ridan yo boshqa nimalardan yoshlarimiz, yigitlarimiz shikoyat qiladilar, farzandlarimiz. Shu shikoyatlariga juda ham o'rinli iqlim o'zgargan paytida, ya'ni kuz va fasllar o'zgargan paytida insoniyat tanasida bir oz o'zgarish bo'ladi. Shu o'zgarishlarning biz juda osongina oldini olishimiz mumkin. Har xil mana angenani ko'proq mana kishilar operatsiya qildirishadi, boshqa angenani operatsiya qilib o'shani olib tashagandan keyin yana qaytalashi mumkinligi mumkin-ku axir bu. Bo'lgan, shaxsan men o'zimda ham bo'lgan boshqa. Demak, uni oldini olish mumkin. Ya'ni norpos bilan onorning pochog'i bilan o'tib qo'yib chayqalansa, chayqab g'arg'ara qilib tashlansa, bu ham juda yaxshi natija beradi. Bizning bobolarimiz, men shaxsan meni davolashgan yoshligimizda otalarimiz achchiq tosh, javharli ma, navshadil, shunga o'xshash o'zimizni tabiiy dorilar bilan davolashgan. Xuddi shu usullardan Afg'onistonlik dehqon birodarlarimiz ham davolanishar ekan. Birodar azizlar, so'zimni tugatar ekanman. Sizlardan iltimos, kommentariyada yana bir qanaqa nimalarni bilmoqchisiz? Nimalar haqida gaplashsak bo'ladi? Mening o'rinlimi yoki o'rinsizmi? Meni aytgan gaplarim. Shu haqda ham fikr va mulohazalaringizni kommentariyada albatta izhor qilasiz. Mening xatolarimni ham aytasiz. O'tgan safargi aytganimizdek albatta e'tibor berasizlar ovqat rasionlaringizga deb o'ylayman. Mana o'sha ko'proq boshqa davlatlar nimalar mana afg'onlar yoki bo'lmasa turkiyalar ayniqsa Qashqardagi birodar Uyg'ur birodarlarimizning taomlamalari butunlay o'zgacha. Ularning ko'proq asosiysi oddiy ovqat, misol uchun shashlik yoki bo'lmasa kaboblar kalla pochadan ancha arzon yurar ekan. Nega endi kalla pocha sizlarda bunaqa bu darajada qimmat desam, bitta katta qo'ydan kichkina kalla chiqadi-da. Shuning uchun qo'y kalla pochalari bir oz bizda qimmat yuradi. Deyishdi, ularning qadimdan ham bobolarimizning eng sevimli taomlari
کلا پچه بگن ایکن لگن اونت من من یکوبوفسکی هم اوزن این نمسیده قویده باشقه جالرده این من همه ملت ده قازاق قرغز بطن ماشه نمالرمزده ترکی دولتلرده این اساسی عزیز مهمانه آلدگه البته پتنسکه خوی خوینین کلسین آلوب کردلر یعنی بر کار بلین این عزیز و یخش کرگن اولوغ عبرولی کشین آلدگه قیسی جایتینه کسی بردلر تلینمه قیرینه شو حق ده سلرگه تابشماق سپت ده ایتماق چه من بونه کتی هاشتگیلر البته بلدلر البته بلدره کمینتاری ده شنی یازیب کتکنگه البته ما بیتت صوف الله یار کتاب لردن تقدم قلب و شنی ادرسنی یازیب کتسلر ما شنیدن بیتت بار منده اشتتلمگن ینگه شنی البته پشت آرکالی یارمان سا بولین سلامت بولین رحمت سلگه